Yana bir bor, assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana bugun 6-fevral. Navbatdagi mashinamizni o'z egasiga topshirmoqdamiz. Akamiz manaki mehmon ekanlar. Akamizga Cobalt avtomobilni berdik. Mashinalarni olib, o'rniga boshqa mashina qilib berdik akamizga. Akajon, bizga kelishingizdan sabab YouTube'dan ko'rdingizmi? Va bolalardan eshitdingizmi? Men buni o'sha salonlarga bordingizmi, yo'qmi? Yo, men to'g'ri. Bizdagi shart-sharoitlar qanaqa? Bolalar qanday ishladi? Hozir bir yurtdoshlarimizga bir ma'lumot bersangiz. Ha. Yaxshi, men mashina olib keldim, sotdim. Ya'ni yangisini oldim. Yaxshi, ishlar jarayonlari yaxshi. Nima demoqchisiz? Hamma narsa tez bitdi. Xursand bo'ldik. Xudoga shukr. Qachon keldingiz? Qancha vaqt tez bitdi? Kecha Abitda kelgandik, mana bugun Abitda, mana Xudo xolasa ishimiz bitdi. Tez bo'ldi. Xudoga shukr. Hamma yaxshi ishlar ekan. Yaxshi, zo'r. Omad hammaga. Kecha bozor kun bo'lgani sababli akamizni mana bu viloyat bazalari ishlamagan sababli mana bugun ertalab aformat qildik. Mana bugun Xudo xolasa shu bugun chiqib ketyapsiz boshlanib. To'g'ri. To'g'rimi akajonim? To'g'ri. Shunda akajonim, sizni mana texpasport bilan mana boshlaysiz texpasportni. Mana pasport akajon. Sizni mashina bilan yana bir bor tabriklaymiz. Hammalarga sog'ligingizni. Bizdan rozi bo'lsangiz bo'ldi. Bo'ldi. Rahmat hammalarga. Bolalardan. Sog' bo'linglar, assalomu alaykum. Xudo hozir akamiz o'zlari barabanga tashlaydilar. Bizda aksiyamiz bor. Bitta Damas avtomashinasi, ikkita Umra safari, 20 ta bitta voy texnikalar qo'yganmiz.